Aka, oxirgi marta shans bering. Kim edi u? Man Maftun Cityman. Da. Uyingiz tagidaman, cho'lisizmi? Ha, tinchlikmi? Yana bir marta shans bering. Nima? Bir marta. Va 90 ming shans berdim. Yetmaydimi senga shu? Kechiring. Voy. Voy, ikki marta kechirdim, baraka topib ko'r. Uchinchisida o'zim hal qilib qo'ya qoldim. Всё, bo'ldi. Gaplashaylik. Ha? Gaplashaylik? Ya, yo, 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 uzr, uzr. Keyingi yillar gaplashishimiz mumkin. Ito o'tib uchrashib qolsak. Man nima qilaman endi? San azik 3 kun degan ashlasi bor-ku. 3 kun qiynaydi. Hicran.